Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va sizlarga har doimgidek foydali bo'lgan avtomobil narxlari hamda ma'lumotlari bilan tanishtirish maqsadida videorolik tayyorlamoqdaman. Do'stlar, ko'pchilik so'ragandi, Captiva, Malibu avtomobillarini, ya'ni qimmat avtomobillarni qo'yishimizni. Bundan oldingi videorolikda biz sizlarga Gentra avtomobillarini taqdim etganmiz. Mana Gentralarni ko'rmagan bo'lsangiz, narxlari bilan tanishmagan bo'lsangiz, yuqoridagi tilka orqali kirib ko'rsalar bo'ladi. İloji boruşa hama sorugan avtomobillerinizde birin ketin koyuşke hareket kılmaqtamız. Bilesler, hazır karantin, değerli bütün vilayet bu içe, barça moşina bozorlar yopuq. Şunun üçün, hazırki vaxtda moşina bozordagi narxlar bilansların tanıştırış maqsadda, ma şunlaka videorolikler çıxar yapman. Albatta, bu videoroliklerim bundan ozgina borsa ham ozizge foyda olayapsız, yani narxlar bilan tanış yapsız. Kimde moşin kerek bu albatta kızıqıp telefon qilib savdolar şey yaptı, olayaptı. Komentariyada sotiladigan moshinlaringiz bo'lsa yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz moshin, albatta fikrlaringizni qanaqa moshin qidiryapsiz, o'sha haqida to'liq ma'lumotlarni yozib qoldirishingizni so'ragan bo'lar edim. Barchangizga rahmat, videorolik ostida like qoldirishni hamda kanalda yangi bo'lsangiz albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmaysizlar. Mana shunday ulug' ayyom kunlarida Ramazon oyida 200 mingga yaqinlashib qoldik. 200 mingga yetib olsak albatta bundan juda ham xursand bo'lar edim. Barchangizga rahmat, qo'llab-quvvatlayotganlarga biz boshladik. Videorolikni boshlashdan oldin sizlarga aytib o'tmoqchiman do'stlar, albatta bizani mana shunday mehnatimizni qo'llab-quvvatlagan holatda kommentariyada qanday izoh berishni o'zingizlar bilasizlar, bemalol kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Xo'p, birinchi avtomobilimiz Captiva 4 avtomobili, 2.4 ob'yom dvigatellik, 2018-yilda ishlab chiqarilgan vipuskasi. 25 000 km yurgan, kraskasi toza, hozirgi vaqtda benzinda yurgan, balonlari yangi qo'yilgan, yangi balon qo'yilgan. Avtomobil 27500 dollar naqd pulga so'rilyapti. 50%ini variantga qilib kelishsa bo'ladi. Ya'ni 13 000 dollar atrofida pul bo'lsa, qolganini variantga 1 yilgacha bo'lib berish sharti bilan kelishsa bo'ladi deb aytishdi. Yoqqanga bo'lsa, agar sizda yoqqan bo'lsa, ushbu avtomobil bemalol telefon orqali bog'lanib, yana savdolashib kelishsanglar bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, davom etamiz. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz esa Malibu avtomobili, 2.4 ob'yom dvigatellik Malibu oldimizda turibdi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan vipuskasi Malibuni. 3-chi pozitsiya avtomati. Boya Captiva'ni aytib o'tishdan chiqdim. Captiva'lar to'liq avtomat ishlab chiqarilgan Captiva 4'lar. Xo'p, kraskasi toza Malibu'ni, faqat benzinda yurgan, xarajati yo'q. Ko'ryapmiz, ichlari, salonlari avtomat bo'lgandan keyin hammasi lüks bo'ladi. 3-chi pozitsiyasi lüklari bo'ladi. Chiqol o'rnatilgan ekan. Narxi 20 000 dollar so'rilyapti. Albatta 20 000 dollar qimmatroq, sal albatta kelishib savdolashib oladigan odam bo'lsa savdolashib oladi deb o'ylayman. Xo'p, davom etamiz. Malibu'dan keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz qani? Arlando avtomobili. Ha, Arlando avtomobilini ko'pchilik so'ragandi. Bozorlarda kam, juda ham kam ko'ramiz, lekin mana men sizlar uchun bugungi videorolikda Arlando'ni ko'rsatishga harakat qilaman. Avtomat pozitsiyadagi Arlando 2016-yilda ishlab chiqarilgan 1.8 motorli bo'ladi Arlandolar. 61 000 km yurgan, oppoq rang, kraskasi toza deb aytishyapti. Xo'p, tashqi ko'rinishdan detallari hammasi radnoy turibdi, ko'ryapmiz, diskalari balonlarigacha radnoy turibdi. Metan orqa bagajning tagida o'rnatilgan ikkita 35 talik metan balon turibdi. 4-chi pakalini metan o'rnatilgan ekan avtomobilda. Avtomobilning narxi 16 000 dollar so'rilyapti. Avtomobil faqat naqdga sotiladi deb aytishdi, iltimos qilishdi, VIP variant barter to'g'ri kelmaydi, faqat naqdga bo'lsa savdolashsa bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Land Cruiser 200-chi kuzufi, 200 Land Cruiser 200 kuzuf bilan 2.7 litrlik ob'yom avtomobil Land Cruiser. Xo'p, inomarka o'zimizda ushbu avtomobil 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirgi vaqtda rasmoshka qilingan, to'liq 6000 km yurgan ekan, bor yo'g'i. Xo'p, kraskasi toza deb aytishik, holati zo'r deb aytishmoqda. Avtomobil Samarqandda joylashgan, Samarqandning nomerlari bilan turibdi, ko'ryapmiz. 68 000 dollar so'rilyapti ushbu Land Cruiser 200 kuzoviga. Xo'p, kimga yoqqan bo'lsa telefon orqali bog'lanasizlar. Avtomobil yangidek turibdi hali. Albatta bu avtomobil
o'ziga to'q bo'lgan insonlar uchun yarashadi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz esa Malibu 3-chi pozitsiyasi. Ya'ni ushbu avtomobil 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu'ni avtomat pozitsiyasi 80.000 km yurgan ekan hozirgi vaqtgacha avtomobil. Avtomobilni kraskalari toza deb aytishdi, gaz o'rnatilgan, kojini salon Zavodskoy zavoddan chiqqan, Zavodskoy kojini salon chiqaradi. Avtomobilni 16.000 dollar so'ralyapti narxini. Albatta ushbu narx ham yakuniy emas, kelishilgan holatda savdolashib olsalar bo'ladi, agar avtomobil sizlarga ma'qul kelsa. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu'ni ko'rsatdik, davom etamiz. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz esa xo'p, Captiva avtomobili. Ko'pchilik mendan so'raganda Akta Captiva'ni o'sha tur qilingan variantini ko'rsating deb, mana 3 tur qilingan varianti. 3 Captiva turga nisbatan ozroq arzonroq, faqat buni motori 3lik motor bo'lgan. 3 litrlik avtom dvigatellik motor. Avtomobil avtomat chexol qilingan, ichlari radnoy, zavodskoy rullari hammasi oq rangda, diskalari ham zavodskoy turibdi. Narxi 21.000 dollar surilyapti. Ushbu narx yakuniy emas, albatta kelishib, savdolashib olsalar bo'ladi. Avvalambor avtomobil sizga yoqqan bo'lsa, kraska joylari yo'q deb aytishdi, hammasi radnoy turibdi deb aytishdi. Albatta oladigan odam tekshirib, savdolashib oladi deb o'ylayman. Xo'p, keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz esa Malibu 2012-yilda ishlab chiqarilgani, qora rangda ko'rib turibmiz, rangi qora. Ushbu avtomobil ham avtomat pozitsiyada, ya'ni Malibu'lar o'zi birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya, uchinchi pozitsiya bo'ladi. Bu uchinchi pozitsiya avtomat pozitsiyada 50.000 km yurgan, propan gaz o'rnatilgan ekan avtomobilda. Xarajatli joylari yo'q deb aytishyapti. 15.500 varianti bor. Ya'ni variant degani, mana masalan sizga 7.500 plus bor, 7.500 to'lab turib, qolganini variantga 1 yilgacha masalan kelishib, oyma-oy to'lab bo'lish sharti bilan kelishsa bo'ladi degani. Bemalol telefon qilasizlar, bog'lanasizlar qolgan ma'lumotlarni olish uchun. Xo'p, davom etamiz. Hyundai Genesis. Hyundai Genesis bu Koreyada ishlab chiqarilgan avtomobil. 3.8 litrlik bo'ladi motori. Ular ushbu avtomobilni salonlari juda ham chiroyli ko'ryapmiz. Albatta inomarka, baribir inomarka. 45.000 km yurgan ushbu avtomobil polni luks, avtopilot, o'sha cruise control, hammasi ichlari, salonlari panoramali luk ko'ryapmiz. Avtomobilni narxiga keladigan bo'lsak, 46.000 dollar surilyapti ushbu Hyundai avtomobiliga. Hyundai avtomobili 46.000 dollar, kraskasi toza. Hech qanday xarajatlari yo'q deb aytishdi. Albatta narxi kelishilgan holatda savdolashsa bo'ladi, oldida faqat. Xo'p, Captiva 2 avtomobilni ko'ramiz. Full pozitsiyada, ya'ni avtomat, eko rejim, hammasi bor. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Captivani 82.000 probegda, kraskasi toza deb aytishmoqda. Xo'p, avtomobil 3.2 avtom dvigatelda ko'rib turibmiz. 3.2lik avtom dvigatel avtomobilda turibdi. Adashmasam benzinda gazlarni ko'rmayapmiz, chunki biz benzinda bo'lsa rasxodi o'rtacha 16, 17, 18 litrligacha shaharning ichida rasxod qiladi ushbu avtomobil. 16.500 dollar barterga kelishsa bo'ladi deb aytishmoqda. Albatta barterga qanday mashinalarga sizda bo'lsa taklif qilish uchun albatta telefon orqali bog'lansanglar bo'ladi. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz esa Kia Carnival deb aytishmoqda. Xo'p, Kia Carnival avtomobili adashmasam Koreyada ishlab chiqariladi ushbu avtomobil. Kia avtomobillari 2007-yilda ishlab chiqarilgan dizelda, avtomat dizelda 115.000 km yurgan avtomobil. Hozirgi vaqtda Samarqandda turibdi. Nahadu tayyor. Kimga yoqqan bo'lsa, xarajati yo'q deb aytishmoqda, 9.5 ming dollar. Hozirgi vaqtda ushbu turdagi avtomobil, ya'ni Kia Carnival turidagi avtomobillar juda ham ko'p O'zbekistonda kirib kelmoqda. Buning sababi o'sha Rostamoshkadagi berilgan ligotalar. Ya'ni o'sha ligotalar tufayli hozirgi vaqtda Kia Carnival avtomobili O'zbekistonda juda ham ko'p kirib kelmoqda. Adashmasam, faqatgina NDS solig'i olinadi ushbu avtomobillar kirgizish uchun NDS solig'i to'lanadi. Ya'ni avtomobilning narxi Koreyada 7.5 ming, 8 ming dollar atrofida bo'lsa, o'rtacha 2.5 ming, 3 ming atrofida NDS solig'i olinadi.
va 2000 atrofida konteyner uchun masalan olib kelish uchun olinadi ushbu avtomobildan. Xo'p, lekin ushbu ko'rgan avtomobilimiz arzonroq edi. Keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz ham Kia, Kia Forte deyiladi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan metallik svetdagi Kia Forte avtomobili 190 000 km yurgan. Avtomobil benzinda, gaz o'rnatilmagan, xarajati yo'q. 8000 dollar narxi. Xo'p, salon ichlarini ko'ryapmiz. Avtomobil mexanika ekan. Salon ichlari adashmasam hammasi radnoy turibdi. To'liq avtomobilning komplektatsiyasi ekan. Xo'p, ushbu avtomobil bozorda olingan rasm, Malibu avtomobilining 2012-yilda ishlab chiqarilgan ipuskasi. Avtomobil avtomat pozitsiyada, 3-chi pozitsiya, 95 000 yurgan. Kojini salon, cruise control. Xo'p, elektron sidenalari. Yangi balon qo'yilgan ekan, xarajati yo'q deb aytishmoqda. 15 300 dollar so'ralish narxi ushbu avtomobil uchun. Kimga yoqqan bo'lsa, qolgan ma'lumotlarni telefon orqali bog'langan holatda bilib olsalar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Captiva 4 ni ko'rsatamiz. Oldimizda Captiva 4 2.4 litrligi. Xo'p, nima uchun Captiva'ni o'sha abiyom dvigateliga e'tibor beryapman? Captiva 4 o'zi 2 xil abiyom dvigateli ishlab chiqarilgan edi. 3lik abiyom dvigateliligi ham bor. Captiva 4 ni hamda 2.4lik va bunaqa ekonomichniroq abiyom dvigateliligi ham mavjud. Oldimizdagi avtomobil 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 18 000 km yurgan, avtomat pozitsiyadagi Captiva 4 avtomobili. Xo'p, orqa oynalari uchun tonirovka qilingan hamda ruxsat olingan ekan. Avtomobil to'liq benzinda harakatlanmoqda. 18 000 km, 27 500 dollar surilish narxi ushbu avtomobil uchun. Savdolashsa bo'ladi, albatta telefon orqali bog'lanasizlar. Faqat naqd pulga, barterga, vekupga yo'q deb aytishmoqda. Xo'p, keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz esa Malibu avtomobili, 3-chi pozitsiyasi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 55 000 km hozirgi vaqtgacha yurgan. Avtomobil to'liq benzinda harakatlanmoqda. Xarajatli joylari yo'q deb aytishmoqda. Narxi esa 14 500 dollar. Faqat naqdga sotamiz deb aytishdi. Ya'ni variant vekup qilinadigan qilmanglar ekan, faqat naqd pulga bo'lsa arzonroq qilib kelishtirib beramiz deb aytishdi. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, Malibu 2 avtomobili oldimizda turibdi. 2.4 abiyom dvigatellik Malibu 2. Ushbu avtomobil ham boshida 2.4 abiyom dvigatel bilan salgina boshqacharoq kuzov bilan ishlab chiqarilgan edi. Keyinchalik kuzovi ham o'zgardi, abiyom dvigateli ham faqat turbolik dvigatel ishlab chiqarildi. Hozirgisi 2.4, bunaqasi hozirda salonda yo'q. 2018 3700 km yurgan, kojini salon, to'liq hammasi multimediyasi full. Avtomat pozitsiyadagi avtomobil, benzinda yurgan, 31 000 dollar surilish narxi ushbu avtomobil uchun. Kimga yoqqan bo'lsa telefon qilasizlar, faqat ushbu avtomobil adashmasam faqatgina naqd pulga sotiladi, vekup variant barterga yo'q. Xo'p, davom etamiz. Yana bir Malibu 2, 2.4 lik. Ushbu avtomobil 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 21 000 probegda. Hozir faqatgina benzinda yurgan avtomobil ushbu avtomobilni ko'ryapmiz. Salonlari, ichlari hammasi zavodskoy turibdi. Qo'shimcha jihozlar o'rnatilmagan, hammasi radnoy, magnitofon, kolonka va hammasi radnoy turibdi. Faqat polik tashlab qo'yilgan tagiga. 100% tonirovka orqasida hamda oldida urilgan, hamda tonirovka uchun to'liq ruxsatnomasi bor. 29 000 dollar surilish narxi ushbu avtomobilni. Kimga yoqqan bo'lsa bemalol telefon orqali bog'lanib savdolashsalar bo'ladi. Xo'p, oxirgi ko'rsatadigan avtomobilimiz Captiva avtomobili. Captiva 2 2011-yilda ishlab chiqarilgan ipuskasi, 98 000 yurgan. Xo'p, kraskasi toza deb aytishmoqda, gazi metan, 2.35 litrlik balon.
yoki 65 talikmi yo'q. Hozir orqasini ko'rganimizda bilib olishimiz mumkin. Xarajati yo'q deb aytishmoqda. 14700 dollar so'rilish narxi ushbu avtomobilni. Xo'p, telefon orqali bog'lanasizlar. Adashmasam 65 talik balon bo'lishi kerak. 2ta 65 talik balon. Tayyida ko'rinmayapti ekan. Narxi 14700 kelishib savdolashsalar bo'ladi. Xo'p, bugun qo'ldan kelgancha sizlarga Captiva, Malibu, Orlando avtomobillari, ya'ni qimmat avtomobillarni ko'rsatishga harakat qildim. Endi talab va istaklarga binoan edi ushbu videorolikimiz. Sizlarga yoqgan bo'lsa albatta like bosinglar, kanalda yangi bo'lsangiz agar albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Mana shunday ulug' ayyom kunlarida, ya'ni Roza Ramazon oyida 200 mingga yetib olsak juda ham xursand bo'lamiz. Barchangizga rahmat. Kelgusi videoroliklarda siz bilan ko'rishguncha barchaga rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.